Ha, bolalar, yaxshi uy. Shuni потолок qilish kerak. Sho'rmi? Tamom. Bo'ldi, taxlaveramiz, xudo xohlasa. Ha, shunda brigadir kim? Brigadir, boshliq. Brigadir men o'zim. Yine toza brigadir, shuni aytaman. Ha, bo'p desa, boshlayveringlar. Ey, Elşer, ну, фонарик mi bu, ну, projektormi? Tinqildamayapti-ku bu. Bu yoqqa qaraman. Shu yoqda aytaman buni. Lazer bu. Bu jetadi bu. Axir bu lazer sen ishing esa, bu qistir degandan keyin qistirib ber. Hop, qistir qani. Og'abek, reyka uzatib ver. Buni nima bu? Kelaylanami bu? Haq bersam kelaylanmaydi. Buni саморез bilan uramiz endi bu lazerga to'g'rilab olsin. Og'abek, саморез olib berib. Саморез? Voh. Tushib olsam o'zing. Ha, qo'limga kirib chiqdi u. Саморез olib bermay yaramaysan, ey. Qarmanglar, ustalar. Voy, bu top horg'onda qarashchoq detadi bo'lmay. Usta, bo'lamiz-ku. Azan chaqiramiz, kelasan. Bo'ladimi? Ha. Xalaqit berib tursin. Ha, o. Ha, bo'ldi. Mayli. Bosaveringlar, bosaveringlar. Yaxshi. Ey, Alisher, sher, Ha? Yurakdan bir ishlasanglar, u yoqqa ketaverlar, tez-tez bo'linglar. Hop. Yomon cho'zilasizlar, ey. Brigadir, Hov. Esa, rahmat. Ajoyib bo'pti ina. Puli sanab olaverasiz. To'liqmi bu? O, Yo'q, to'liq. Sanagan bo'lsangiz bo'ldi. Sanadim. Ko'rgan, shegir. Og'abek, ha shegir? Ey, tushga nola kirmaydi, ey. Zato tushimda bo'lsam bir kun brigadir bo'ldimmi?